إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Muhterem cemaatimiz, bugünkü Cuma'nın hutbesinin mavzusu Umar radıyallahu anhu'nunki barısını sözleyimiz. Umar ibn Hattab radıyallahu anhu ikinci halife hesaplanırdı. Ebu Bakır'dan tepkasa Umar ibn Hattab radıyallahu anhu. Allah subhanahu ve teala'nın ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'deki en söyümlük insanlarıdır. Hayatı da Peygamberimizin yerinde durup İslam'a asaslık, töhbe koşkan bir kişilerdir. Umar ibn Hattab radıyallahu anhu Hicri'nin 13. Hicri, yani Hicri yılının 13. yılisi xilofətni qo'liga elib 23. yiligacha sürgan. Umar ibn Hattab radhiyallohu anhu'ningki dadalarining ismi ustidagi Nufayl ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Qalt ibn Uday Ka'b ibn Duay deganlar va laqabi bo'lsa Abu Hafs, yana bir laqabi bo'lsa Al-Faruq. Hafs degan asli yo'lvas degan bo'ldi. Kishi yo'lvas. Chunki butun janglarda Umar ibn Hattab radhiyallohu anhu davomli oldida dushmanga etib turganligi uchun har qanday bir ishda qo'rqmaylar. Musulmonlarning oldida taraf turib, dushmanga qarshi kuch davomli ko'rsatganligi uchun Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ya'ni yo'lvas deb ism qo'ygan. Hafs, Abu Hafs. Ya'ni yo'lvasning otasi demakchi. Al-Faruq deganimiz haq bilan botilni oriydigan. Mana Umar radhiyallohu anhu islom keltirgan hamon darhol payg'ambarimizga biz haq dinda emasmi? Albatta shundoq deb javob bergan ekan. Ular xato dinda emasmi degandan keyin biz nima uchun jahran hozir dinimizni oshkorlamaymiz deb musulmonlarni boshlab Kabe tarafga yo'l olganlik uchun payg'ambarimiz Faruq deb ism bergan. Laqab bergan. Yettinchi yili payg'ambarimizniki payg'ambarlik kelib 7-yilisi Umar radhiyallohu anhu islom keltirdi. Aslama fi sana sadisa min an-nubuwwa. Va lahu 27 sana. Va iymon keltirgan vaqtning o'zida yashi 27 yosh deydi. قال الذهبي وقال النووي ولد عمر بعد فيل ب13 سنة. Umar radhiyallohu anhu bo'lsa fil yilidan 13 yil keyin tug'ilgan. Ve kan min ashraf Quraysh. Ularninki jamoati bo'lsa shu yerda eng yuzi yuqori, sharaflik, ana shunday bir oiladan, shunday bir jamoatdan kelgan. فكانت قريش إذا وقعت الحرب بينهم أو بينهم وبين غيرهم بعثوه سفيرا أي رسولا في الأخبار الواردة في إسلامهم. Umar radhiyallohu anhu bo'lsa hayotida ya'ni o'qigan bir kishi ekan. Yoza oladigan, o'qiy oladigan. Va shuning bilan birga ikki qabila o'tiralig'ida elchi uvatadigan ish bo'lsa, biror ishni kelishim tuzadigan ish bo'lsa, Umar radhiyallohu anhuni oldiga chiqarib qo'ydi ekan. Undan u kishi bu tarafnikini u tarafga, u tarafnikini bu tarafga deganda xabarni yetkazadigan, shundoq safir ekan, ey rasulan. أخرج الترمذي عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك بعمر بن الخطاب أو بأبا جهل بن هشام. Va payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bo'lsa, mana ikki kishi uchun Allohdan tilab duo qilgan ekan. Abu Jahl va Umar roziyallohu anhu ikkisidan biri, ya Alloh, musulmon bo'lsa ekan, hidoyat topqizgan bo'lsa ekan deb. Chunki ular shu vaqtning o'zida, bundan chiqib aytgan vaqtning o'zida bir qavmda, ya'ni bir mamlakatda eng kuchli bir qurol bor. Kuchli qurollar bor. Bu qurolga erishishga hamma davlat shuni xohlaydi. Shu vaqtning o'zida shu kuchli qurollardan bo'lganligi uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bular islomga o'tsa, islomning naqadar kuchliligini bilganligi uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikkalaridan biriniki musulmon bo'lishini tilab duo qilgan ekan. من حديث ابن مسعود وأنس رضي الله عنهما أخرج أحمد عن عمر قال: خرجت أتعرض رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجدته قد سبقني إلى المسجد فقمت خلفه فاستفتح سورة الحاقة. Endi Umar roziyallohu anhuninki islom keltirish, musulmon bo'lishniki jarayoni bo'lsa tuvandikicha. Umar roziyallohu anhu o'zi shunda deb beryotdi. Ibn Mas'ud va Anas roziyallohu anhu bu ikki kishininki rivoyat qilgan hadisida bir kunisi Umar roziyallohu anhu uydan chiqdim deydi. Shundan payg'ambarimiz oldindan o'tib ketib qolganligini ko'rdim deydi. Men darhol uni orqasidan bordim deydi. Orqasidan ergishib borsam payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ya'ni Kabaga kiydi deydi. فقمت خلفه فاستفتح سورة الحاقة. Men berib bo'lguncha namozda turib sura Al-Haqqani boshlab ketibdi deydi. Umar roziyallohu anhuniki boshqa rivoyatlarda deb bergan gapida men Kabaninki yurtininki yendiroq buni ko'rsin deb shunda dandurlab tug'andim deydi. Umar roziyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namozda sura Al-Haqqani boshladi deydi. فجعلت أتعجب من تأليف القرآن. Qur'onni shunda anglagandan keyin taajjublanib ketdim, ajablanib ketdim. Bu ajab bir gapni deyotdi-ya bu. Chunki sura Al-Haqqa bo'lsa, butun qiyomatni tasvirlaydigan, qiyomatdagi bo'ladigan ishni tasvirlaydigan, qiyomatdagi kofirlarninki ahuzorisi, mushu narsani tasvirlaydigan bir sura. Aynan Umar roziyallohu anhuninki ko'zi ko'rinayotgandek bu hadisada. Shundan ta'sirlanib, ajablanib ketdim deydi Umar roziyallohu anhu. Şimdi dedim deydi, vallahi hada şairun kema qalat Quraysh. Qurayshda deb yuribdi, bu şair bu. She'r yozib olgan, she'r o'quvchi bu. Deb shunda deb ko'nglimga shundoq keldi deydi. Payg'ambarimiz oyat o'qitib, faqra innahu laqawlu rasulun karim. Shu ko'nglimga shu kelishi yomon payg'ambarimiz bu oyatning ustiga kelib, u bo'lsa ya'ni Rasulning, shu Muhammadning Rabbi tarafidan kishilarga bildiriladigan Allohning so'zidir, Allohning kalomidir deb bu oyat o'qildi deydi. Uning keyinida va ma huwa biqawli sha'ir. U bo'lsa kishilarning gumon qilganidek she'r emas. Bu Allohning so'zi. Qalilan ma tu'minun. Shundan deyotimiz, ammo az kishilar iymon keltirdi, ko'plari iymon keltirmaydi. Bu oyat kelgan vaqtning o'zida fawaqa'a fi qalbil islam kullu mawqi'in deb yerda bu hadisni tamomlagan rivoyat qilganlar. Shundan bilan Umar roziyallohu anhuninki qalbiga islomninki bir nuri tushadi ekan. وأخرج ابن سعد، أبو يعلى والحاكم والبيهقي في الدلائل عن أنس رضي الله عنه قال: خرج عمر متقلدا سيفه فلقيه رجل من بني زهرة. Yana bir hodisa bo'lsa, Umar roziyallohu anhu bir kunisi qilichini esib, kiyimini obdan kiyinib, shundoq chiqqanda rajulun min Bani Zahra, ya'ni Bani Zahradan bir kishi, bir odam Umar roziyallohu anhuga uchrashib qoldi va Umar roziyallohu anhuniki qiyofatini ko'rib, فقال: أين تعمد يا عمر؟ Sen nega niyat qilib, nega qasd qilib ketyapsan, Umar, deb gumon qilib, bu bir zodi bir yerga mang'andak bir narsani his qildida bu odam, deb so'ragandan keyin Umar roziyallohu anhu shunday dedi: فقال: أريد أن أقتل محمدا. Man Muhammadni o'ltiraman, sallallohu alayhi vasallam, o'ltirgilman deb javob berdi. Shundan فقال: ما أراك إلا قد سبأت من من يتركون دينهم ويدينون بدين آخر. Darhol bu yerda bu so'ragan kishi musulmon edi. Maxfiy o'zi islom keltirgan bir kishi bo'lib, sen qanday qaraysan, o'zining dinini boshqa dinlarga almashtirib olgan, masalan, أفلا أدلك على عجب إلى خدنك يطلق على أبي الزوجة والأختان من قبل المرأة والأحمى من قبل الرجل. O'zininki akasininki, tog'asining o'g'li va o'zininki kuyovi, singlisi Fotimaninki yo'ldoshi demakchi. Bular sizning mushu yaqinlaring o'zining dinini boshqa diniga almashtirib oldi, buni qanday qaraysan, deb u yerda payg'ambarimizga biror ish qilib qo'ymasin deb, ani fosh qilish orqali payg'ambarimizni saqlab qolish niyatida Umar roziyallohu anhuga bu kishi yo'lda to'sat bo'ladi dedi. وأختك قد سبأ وترك دينك. فمشى عمر فأتاهما وعندهما خباب، فلما سمع بحس عمر توارى بالبيت فدخل فقال: ما هذه الهينمة الكلام الخفي الذي لا يفهم. Shundan darhol qaytib uyga mangdi. Mengib eshik tubiga shundoq kelib endi bir ovoz chiqadida yoki deb, shuni bilan Habbob degan kishi bu uyda maxfiy o'zininki qarindoshlari bilan, ya'ni Umar roziyallohu anhuniki kuyovli va inisi bilan akasininki bolasi edi. Bular Qur'onni mutolaa qilayotgan vaqtning o'zida Habbob anglab qolib, darhol o'zi boshqa bir uyga kirib oladi ekanda, singlisi o'qiyotgan Qur'onni suqib oladi ekan. Kiriblar, bu nima deyishyapsizlar, man tushunmaydigan bir gaplarni deyishyapsizlar, nima ish qilyapsizlar? وكانوا يقرؤون تاها. قال: ما عدا حديثا تحدثناه بيننا. U shunday javob berdi: biz o'tiramiz, faqat so'zlashdik, boshqa bir ish yo'q. Amaliyotda sura Tahani o'qib ekan. قال: ما عدا حديثا تحدثنا بيننا. قال: فلعلكما قد سبأتما. Sizlar so'zlashdinglarmi yoki siz diningni o'zgartdinglarmi? فقال له ختنه: يا عمر، إن كان الحق في غير دينك. فوثب عليه عمر فوطأه وطئا شديدا. Agar sening diningdan boshqa dinga to'g'rilab qolsa qanday qilsa, deb yerda kuyovni degandan keyin yugurib beriblar, eshikni urib o'tadi ekan. فجاءت أخته لتدفعه عن زوجها. Va singlisi Fatimani shu ayili kelib, ya'ni singlisi erini qutqazish uchun Umar roziyallohu anhuni nima ish qilyapsan, nima ish qilyapsan, deb pishdiydi. Pishdigandan keyin فنفخها نفخة بيده فدم وجهها. Umar roziyallohu anhu sal tepada qo'lni bir cho'rgandan keyin yuziga tegib, yuzi qanab ketadi ekan. Yuzidan singlisininki yuzi. فقالت: وهي غضبي وإن كان الحق في غير دينك. إني أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Mana bu holat insonni eng hayotida bir qitim yoqish qilmaydigan shunaqa bir holat. Bu yerda bu bo'lsa meningki g'azabim deb singlisi shundoq so'zlab, man shundoq guvohlik beramanki, bir Allohdan boshqa haq iloh yo'qdir va Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohning bandasi va elchisidir deb bu yerda shahodatni qaytadan uni ko'rsatib aytadi. فقال عمر أعطوني كتاب الذي هو عندكم. Umar roziyallohu anhu bu holatni ko'rib, singlisiniki bunchalik zodi chin tug'anligini ko'rib va singlisniki yuzidagi qonni ham ko'rib, biroz yuzini singlisi bo'lgandan keyin biroz pastko'yga tushadi. Shu siz o'qigan narsanglar man o'qib boqay, mana beringlar degandan keyin shundoq javob berdiki: bu sen tutiladigan narsa emas, faqat pokizlar, ya'ni mo'min iymon keltirgan kishi tutadi buni. Sen bo'lsang mushrik, ya'ni sen pokiz emas, najissan, yuvinishing kerak. Ba'zi rivoyatida tarat ol deb keladi ekan. Degandan keyin فقم فاغتسل أو تودع فقام فتودع ثم أخذ الكتاب فقرأ حتى انتهى إلى إنني أنا الله لا إله إلا الله أنا فاعبدني وأقيم الصلاة لذكري. Sura Tahani o'qib 14 oyatga kelib, Alloh subhanahu va taoloninki man bo'lsam ilohdirman, mana man iloh degan, mana man, mendan boshqa hech qanday bir iloh yo'q, manga ibodat qilgin, manga ibodat qilinglar va meni yod qilish uchun manga namoz o'qinglar deb shu oyatga kelgan vaqtning o'zida Umar roziyallohu anhu g'ujdi bedini irib, meni payg'ambar Muhammadning tarafiga boshlanglar, nadir Umarni ko'rishadi deb yerdan Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan ko'rish uchun chiqadi ekan. فقال عمر دلوني على محمد فلما سمع خباب قول عمر خرج فقال أبشر يا عمر فإني أرجو أن تكون دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم لك ليلة الخميس اللهم أعز الإسلام به عمر بن الخطاب أو بعمر بن هشام. Shuna bilan Umar roziyallohu anhuninki eriganligini anglagandan keyin suqilib olgan Xabbob, meni urvaqmasin deb qo'rqib qochib kirib olgan Xabbob darhol chiqib, yerni ko'rib, kulib chiqib, ay Umar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tunigun payshanba kechda ikki Umarninki birisiniki imom musulmon bo'lishini ya Alloh sendan tilayman deb duo qilgan. Mana payg'ambarimiz duo ijobat bo'libdi deb yerda xush xabar berdi ekan. فانطلق عمر حتى أتى الدار وعلى بابها حمزة وتلحى وناس فقال حمزة هذا عمر إن يريد الله به خيرا يسلم وإن يريد غير ذلك يكن قتله علينا هينا. Şuna bilan Umar roziyallohu anhuni yerga boshlab keladi ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu vaqtning o'zida Safa tog'ininki bir yerda bir yerda bir uyda sahobalar bilan Allohni yod etib, Allohninki islomni qanday yeyish uchun fikrlashib shu yerda turadi ekan. Shu yerga boshlab keladi ekan. Bu yerda Hamza roziyallohu anhu va Talha roziyallohu anhu va boshqa iymon keltirgan kishilar bor ekan. Hamza roziyallohu anhu biridan shunda Umar keldi deb qo'rqib, Umardan hamma odam qo'rqadida. Man yuqorida aytgandek, Umar roziyallohu anhu kuchli, jasoratli, shundoq bir kishi. Har qanday bir odam Umar roziyallohu anhudan qo'rqadigan, ayminadigan. Endi payg'ambarimizga bir ish qilib qo'ymasin bu deb tez xabar qilgan keyin Hamza roziyallohu anhu qo'yib qo'yinglar. Agar yaxshilik bilan kelgan bo'lsa, Xush kelding deymiz. Agar boshqa niyatda kelgan bo'lsa, balkim biz uni qotil bo'lib qolishimiz mumkin. Ya'ni advini beramiz demoqchi. قال النبي صلى الله عليه وسلم دخل يوحى إليه فخرج حتى أتى عمر فأخذ بجامع ثوبه وحامل السيف. Umar roziyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu vaqtda vahiy kelayotgan vaqt. Vahiy tugadiki, payg'ambarimiz ichki hujradan sirtiga chiqadi ekan. Chiqib, shundan qaraday bo'lsa, Umar roziyallohu anhu kiyimini yig'ib olib, bir qo'lda ching tutib, qilichini rasmiy esib, ya'ni bir urushga kelganligini ko'rib, shundan ekan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. فقال ما أنت بمنته يا عمر حتى ينزل الله بك من خزي والنكال ما أنزل بالوليد بن مغيرة. Payg'ambarimiz shundan deydiki, boshqa rivoyatida hozir endi iymon keltiradigan vaqtingda kelmadimi Umar? Qachongacha iymon keltirmaysan degan bo'lsa, mayada Valid ibn Mughiraga tushganda iqob, Allohning iqobi bekitilganda andan keyin sen uyqungni ochamding. Allohninki sana necha vaqtin bergan bu minnatini bilmamsa o'zingdiki deydigan. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu iymon keltirdi ekan. قال عمر رضي الله عنه أشهد أن لا إله إلا الله وأن عبد الله ورسوله. Deb yerda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu iymon keltirdi ekan. Mana Umar roziyallohu anhuniki iymon keltirish jarayonidagi bir qisqa mavzu. Umar roziyallohu anhu haqiqatan islom dinininki tubriki bular. Islom dinininki oldi safdagi chirig'i bilan yashab o'tgan, Alloh rozi bo'lgan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam rozi bo'lgan, butun musulmonlar rozi bo'lgan shundoq bir zotdir. Mana buningdan Alloh subhanahu va taoloninki kimni hidoyat qilgusi bo'lsa, hidoyat qilaoladiganligi. Umar roziyallohu anhu shu vaqtda eng islom Arab ziminiga kelganda eng sat ko'rgan kishilarning biridir. Va dili nihoyat qattiq, nihoyat achchig'i bor. Shunday rivoyatlar borki, Umar roziyallohu anhuninki bilib olgan eshiki musulmon bo'lsa bo'ladiki, ammo Umar musulmon bo'lmaydi degan mushundan kishilar bor. Buningdan Umar roziyallohu anhuninki nihoyat tersa holda yashaganligi johiliyatlar bilan. Mana buni ko'rib olib bo'ladi. Va shuning bilan birga har qanday bir islom dinidan nasibisi yo'q insonlarni darhol ularga hukm chiqarmasdan Allohninki hidoyati bo'lsa har kishiga mansub ekanligini uchun Alloh xohlasa hidoyat beradiganligini mana bu qisqagina mavzudan bilib olaymiz qarindoshlar. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن نورين وعلي كرم الله وجهه وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت تبارك ربنا وتعاليت اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا والأستاذ والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات منهم الأحياء والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات وقاضي الحاجات اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين وأقيموا الصلاة.